Atiga 14 900 so'mga elektr ruchkamiz, atiga 19 900 so'mga shunaqa кожаный Xitoy sumkamiz. Undan tashqari 1 million so'mdan oshgan har bir xarid uchun judayam ajoyib chopper va mikserlarimizni hadya qilamiz. Atigaga kelgan mashinasi bor mijozlarimiz uchun 1 soat парковка miz tekin. Uning uchun парковка mizga kelib, стоянщик imizdan pechatlangan qog'oz olasiz va "Atigaga xaridga keldim" desangiz, biz sizga pechatlangan chekingiz bilan 1 soatlik bepul стоянка mizga qog'oz beramiz. Undan tashqari mahsulotlarimizni narxlari bo'yicha tanishtirib o'taman va Atigida eng zo'r taklif va sifat va hamyonbop narxlar siz uchun. Bolalarimiz maza qilib ijod qilish uchun необычный albomlarimiz, рисунка larni ko'rib turibsiz, ichini ochsanglar, наклейка, Xitoy albomi, ranglari, qog'ozlari juda ham ko'z toliqtirmaydigan va atiga 10 ming so'm, 15 ming so'mga sehrli многоразовый daftarlarimiz, pasta, ruchkalari bilan. Atiga 5 ming so'mga shiringina qizaloqlarimiz uchun bloknotlar. Atiga 10 ming so'mga trendda bo'lgan влажный salfetkalarimiz. Maktab formalarimiz, yubkalarimiz atiga 39 mingdan, qizlarimizni koftalari esa atiga 55 ming so'mdan boshlandi. Qizlarimiz uchun бантик larimiz 8 mingdan 15 ming so'mgacha. Yigitlarimiz uchun рубашка larimiz 65 mingdan 89 minggacha, sifatlisi. Xil turdagi papkalarimiz atiga 19 900 so'mdan boshlanib 229 ming so'mgacha. Bizning manzil: Toshkent shahar, Shayxontohur tumani, Toshkent savdo markazi 3A, Orientir Chorsun ro'parasida, eski Turkvazdamiz.